Baxtiyorjon TV kanaliga xush kelibsiz. Qadrdonlar, kanalimizga подписка, laykni bosib qo'ying. Bugun 2026-yil 3-may, Toshkent Sergeli mashina bozor narxlari bilan tanishamiz. Kim nima desa desin-u, lekin Cobalt baribir legendaligini har doim isbotlab kelgan deyishadi. Endi Cobalt minganlar biladi. Keling, bugun Cobalt narxlari bilan tanishamiz. Navbatdagi Cobaltimiz 2024-yil ishlab chiqarilgan, narxi 11 ming. Tashqi kuzov, balonlari o'rta holatda, metanlari bor. Qo'shimcha ma'lumotlar, telefon raqamlar hammasi yozilgan. Kraskasi mana shu ikkita eshikda ozgina пятно si bor. Yurgani qancha? 140 ming, 41 mingga yaqinlashib qolganda, 41 mingga olgan ekanman. 141 mingga yaqinlashib qolgan yurgani. Salon avtomat, audio sistema, чехол lari bilan, metanda. Kami bormi, aka? Bor. Kami bor, kelishiladi, qo'ng'iroq qiling. Navbatdagi mashinamiz Cobalt, 2013 yil ishlab chiqarilgan, narxi 6300, mexanika. Uchinchi pozitsiya. Balonlari o'rta holatda. 176 ming yurgan, telefon raqam 97 776 50 01. Navbatdagi Cobaltimiz 2024 yil ishlab chiqarilgan, narxi 11 ming, yurgani 46 ming, kraskasi mana shu крыло da ozginagina пятно chasi bor. Motor holatlari, yana telefon qilasiz, egalari bilan kelishasiz narxini. Salon avtomat, audio sistema. Metandami? To'rtinchi поколение, metan tayyor holatda. Narxini yana bir bor egalarni o'zidan qo'ng'iroq qilib so'rashingiz mumkin. Telefon raqam 97 420 47 07. Navbatdagi Cobaltimiz 2024 yil ishlab chiqarilgan, yurgani 53 ming, narxi 11 200, kelishiladi. Telefon qilsangiz, kraska toza, шумоизоляция bo'lgan. Telefon raqam 99 483 07 40. Tashqi kuzov salon audio sistema, avtomat коробка, чехол lari bilan tayyor holatda. Metan, gaz, benzinda, toza. Qo'ng'iroq qilasizlar, yana kelishiladi. Cobalt 2021 yil ishlab chiqarilgan, narxi 9200. Balonlar o'rta holatda. Avtomat коробка, audio sistema. Benzin, metan, benzin, metan. Metan gazi bor. Metan gazi bor. Kraskalar qayerda bor? Mana shu yerda ozgina sepilgan пятно si bor. Yana narxini telefonda gaplashiladi. Telefon raqami to'qsonlik 023 21 32, qo'ng'iroq qilasizlar. Narxi 9200, kelishiladi. 2024 yil ishlab chiqarilgan Cobalt, narxi 11 ming, kraskasi toza, родной. Salon avtomat коробка, audio sistema, чехол lari bilan tayyor holatda. Balonlar yaxshi holatda. Metan, gaz, benzin, Propan. Propanda. Telefon raqamingiz? 77lik 77lik 526 526 03 03 35. 35. Yurgani? 56. 56 ming. Kraska toza. Toza. Toza, родной, egalaridan. Narxini kelishasiz, a? O'tib beradigan joyi bor. Kami bor, qo'ng'iroq qilasizlar. Stiker Eco. Cobalt 2023 yil ishlab chiqarilgan, пробег 39 ming, narxi 10 800, propanda, gaz yo'q. Telefon raqam 99 336 40 62. Motor holatlari, краска si qayerda bor? Родной, egalaridan. Salon, audio sistema, avtomat коробка. Balonlar yaxshi holatda. Telefon qilasizlar, kelishiladi. Navbatdagi Cobaltimiz 2013 yil ishlab chiqarilgan, narxi 6,5 ming, sunnatiga o'tiladi. Краска lari ozgina пятно lari bor. Salon holatlari, avtomat, monitor. Balonlar yaxshi holatda. Telefon raqamingiz nechi? Telefon raqam 99lik 850 850 34 34 22. 22. Metan, gaz, metan bor. Qo'ng'iroq qilasizlar, kelishiladi. Narxi yengildan. 2022 yil Cobalt, narxi 11,5 ming. 49 ming yurgan. Telefon raqam 90lik 010 70 00. Краска toza, родной. Balonlar yaxshi holatda. Avtomat коробка, audio sistema. Qo'ng'iroq qilasizlar, kelishiladi. Cobalt 2019 yil chiqarilgan, motor holatlari, narxi 8050 dollar, yurgani 139 ming. Telefon raqam 99 877 77 75. Salon, avtomat коробка, audio sistema. Telefon qilinglar, kelishiladi. Cobalt 2021 yil ishlab chiqarilgan, narxi 9300, 132 ming yurgan. Telefon raqam 99 877 77 75. 9300 narxi. Salon, audio sistema, avtomat коробка. Bu qancha? Bu necha yil? Qo'ng'iroq qilinglar, kelishiladi narxi. 2020 yil Cobalt, mexanika, narxi 7800, краска lari orqa tomonda ikkita пятно chasi bor. Telefon raqam 777 054 77 70, yurgani 200 ming. Salon holatlari. Kelishiladi, balonlar, archa balon. Tashqi kuzov. Mana shu tomonda ikkita пятно chasi bor ekan. Ma'qul kelsa, telefon qiling. 2015 yil Cobalt, narxi 7000, yurgani 360. 360 ming, motor Gazi holatlari, gazi bor, metanda. Tashqi ko'rinishi, balonlar. Mexanika. Salon, mexanika, audio sistema. Telefon raqamingiz nechi? 98. 98. 310 310 76 29. 76 29. Telefon qilinglar, kelishiladi narxi yana. 2025 yil chiqqan Cobalt, benzinda, пробег i 50 ming, краска si toza, naqdga 11 700. Telefon raqam 97 170 21 33. Tashqi kuzov, balonlar zo'r holatda. Avtomat, audio sistema, monitor o'rnatilgan. Qo'ng'iroq qilinglar. Cobalt, 2023 yil ishlab chiqarilgan, narxi 10 700, 63 ming yurgan. Telefon raqam 94 677 75 55. Краска lari qaysi tomonda bor? Краска корейка da пятно bor. Mana shu краска корейка sida пятно cha bor ekan ozgina, qolganlari чётко mi? Propan gazda shu qilingan. Propan gazda шумка qilingan, qolganlari hammasi zo'r holatda. Salon, monitor, avtomat коробка. Balonlar yaxshi holatda. Propanda. Propan tabletka 60 talik. 60 talik tabletka propanda. Telefon qilinglar, narxi kelishiladi yana. 2023 yil ishlab chiqarilgan Cobalt, narxi 10 600, kelishiladi. Краска si toza, gazi bor, Malibu bor, to'rtta yumshoq bo'lgan hamma narsasi bor. Gazi bor, наворот lari bor, motor holatlari, tashqi kuzov, balonlar yaxshi holatda, salon, чехол lari, наворот lari bor, avtomat. Qo'ng'iroq qilsangizlar, kelishiladi. Telefon raqam 95 330 77 78. Qo'ng'iroq qilinglar. 2014 yil ishlab chiqarilgan Cobalt, narxi 7,5 ming bo'ladigani, yurgani 154 ming, mexanika. Telefon raqam 93 347 23 45. Краска si toza 100%. Tashqi kuzovlari metan, gaz, metanda, monitor, mexanika. Tez qo'ng'iroq qilinglar, yana kelishiladi. Navbatdagi Cobaltimiz 2019 yil ishlab chiqarilgan, narxi 9000. 2019 yil chiqarilgan, yurgani 88 ming, motor holatlari, краска si toza, родной. Tashqi kuzov, salon, avtomat коробка, audio sistema.